Aziz onajonlar, opajonlar, mana shu ro'molim ham 15 ming, qizlar. Mana, 15 mingdan shunaqa judayam chiroyli ro'mollar kelgan. Mana, ko'ryapsizlar, kattaligi judayam quvvatli, ikki qavat qilib o'ralgan, ko'ryapsizlar. Hozir man расцветка larni ko'rsatishga harakat qilaman. Odam ko'pligi uchun hozir qizlar reklamaga ulgurishmayapti. Qaranglar, boshimdagi ro'mollarni mana shunaqa расцветка lari bor, ko'ryapsizlarmi? Расцветка мощный. Mana buni qaranglar, orasida zarlari ham bor. Почти без эффекта olinyapti. Mana, odam judayam ko'p, imkon qadar reklama qilib berishga harakat qilyapman, lekin odam judayam ko'p. Qizlarjonlar, ushbu ro'mollarimiz ham 15 ming. Hozir buni gullarini ham ko'rsatib beraman. Mana, boshda turishini ko'ryapsizlar, judayam ajoyib.